Assalamu alaikum. Salam aleyküm. Inspektor Orunbay. Kızım hadi bu aklını niye sıkıyorsun? İşleme. Ucadlarınızı değiştirelim. Kumadın hayırlı olsun. Özbekistan Respublikası kanunu var. Kanak kanunu. 734. kanun. Kanak ne o kanun? Davr talabidir ki, kanunlarga o'zgartirish qo'shimchalari kiritilmoqda. İnsonlarning huquqiy savodxonligini oshishi kanunlar ishlashi uchun yagona kafolat. Lekin ko'chada davlat idoralar xodimlari bilan to'qnash kelsak, hamda haq-huquqlarimizni talab qilsak, barcha davlat idoralari xodimlariga ham yoqa bermaymiz. Hozirgi ko'rgan voqealigimizda ham ushbu holatni ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasining 734-sonli qonunida aniq qilib belgilab berilgan. Agarda fuqaro yonida ID karta yoki biometrik pasport mavjud bo'lganda, ishonchnoma, sug'urta polisi, avtotransport vositasini ro'yxatga olinganligi to'g'risidagi guvohnoma va boshqa hujjatlar talab etilmaydi. Lekin ko'rib turibmizki, 734-sonli qonundan bu yo'l patrul xizmati xodimi umuman xabardor emas. Bilmaysizmi? Yo'q. 734-qonunda ID pasport yoki biometrik pasport bo'lganda sug'urta polisi, davernost, taqdim etishim shartmi? Bu firmaning mashinasida, hurmatli haydovchi. Firmaning mashinasi bo'lganligi sababli sizde yonizda yürüyüşüz kere. Küçükke liste yürüyüşüz mümkün. Yok ki vaktinçel işonşlama da yürüyüşüz mümkün. Şunun için tağdan kılışken mecbursuz. Eğer tağdan kullanmasız, monşeyiz vaktinçel saklaş için cari meydanı koyalım. 734. kanunda bu da yürüdük şahs aç bakın. Yürüdük şahs ya ki cismani şahs ya ki küçükke bilen alıp yürüyüş mecbursuz digen cahı yok. Bana Tanrı okuyuz ruhsat namazı yan otuk etkin. Mana Tanir Ofkan ruhsat namazı yan otuk etkin. Bu boyunca keyin gaplashamiz. Muammo yo'q. Hozir bitta pasportini beryapsiz. Boshqa hujjat bermayman. Firmani. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni sokin. Xonadon dedim. Yaxshi yaxshi. Sog' shukr. Bizni qilib qo'ydi, nima bo'ldi aka? Nima qoida buzardi? Men qoida buzardimmi? Men qoida buzarlik qilmadim. Ya bundan sorarım herkes. Ha, uzar keçeler. Ziyali sol vermedi mi hocam? Ziyali sol vermedi mi hocam? Ben mangede boylanma. Ya boylanma. Ben de ben bir ruhsat namı. Elektronik bitti. Sizlerden çıkmasa ben de mesaip. İlk sorukunu çözülgen vaktini koy. Bu olmuyor. Adaşmacam sizi katta ihtimal bile body kamerizem işlem yaptı. Body kameram ishlayapti. Ishlamasligi men svyazis emasman-da ki. Qachon o'chadi yo boshqa qiladi, bu menga emas. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 975-sonli qaroriga asosan har bir yo'l patrul xizmati xodimi fuqarolar bilan bo'layotgan munosabatlarni maxsus vositalardan foydalanishlari shartligi belgilab berilgan. Demak, ushbu qarorga asosan maxsus vositalardan foydalanuvchi yo'l patrul xizmati body kameraning ishlashiga mas'ul. Ikram, sizga aloqasi yo'q-a? Yo'q, menga aloqasi bor, borligi. Prosta. Yo'q, adashmasam 975-chi qarorida bu yerda body kamera ishlamagan taqdirda men taqdim qilish majburiyati yo'q. Nima yozilmagan? Shunaqa deb yozib. Adashyapsiz, yaxshilab o'qib oling. Body kamerasi bo'lmagan inspektorga hujjat taqdim qilmasligingizga haqqingiz bor. Lekin menim body kameram turibdi, lekin ishlamasligini qachon o'chgan, qachon o'chmagan uni xabarim yo'q.
sizga umuman tegishli aloqasi yo'q-a? Tegishli aloqasi bor, sizga tushuntiryapman-ku, to'g'rimi? Mana nima chiqib keladi hamisi? Qayta ishlasangiz yo'q. Ta'dim qilansin, hurmatli haydovchi. Ta'dim qilmayman. Ta'dim qilmasangiz yo'ldan tushib yonimga o'ta olasiz. Sizda dokumentingiz yo'q, vakolatli shaxs mana anaqaniga. Meni chaqirib yuboring. O'zbekiston Respublikasining 734-sonli qonunidan iqtibos keltiraman. Buning 2-moddasida quyidagilar belgilab berilgan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi axborot transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi hujjatlar, transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi, shuningdek, transport vositasiga egalik qilish, egasi yo'qligida undan foydalanish yoki uni tasarruf etish huquqini tasdiqlovchi hujjatlar, transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha sug'urta polislari haqidagi axborotni O'zbekiston Respublikasining ichki ishlar organlari yoki konsullik muassasalari bergan biometrik pasporti, identifikatsiyalovchi ID karta asosida planshetlar va kompyuterlar vositasida foydalangan holda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan tekshirish tartibini ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi yagona elektron ish yuritish tizimi doirasida 2022 yil 1 martga qadar bo'lgan muddatda joriy etilsin deb belgilab berilgan. Yo'q, kuchi anaqa qiz, davenisin ta'lim qilmayapti. Ha. Mashinani aldingizmi? Yo'l patrul xizmati xodimining ushbu harakatlarini biz faqat tahlil qilamiz. Huquqiy baho berish esa mutasaddi xodimlarning qo'lida. Shaxsan men oddiy fuqaro sifatida yo'l patrul xizmati xodimining harakatlariga quyidagicha baho bergan bo'lardim. Har nima qilganda ham ushbu fuqaroga jarima qo'llash to'g'ri xizmat vazifasini bajarmoqda. Lekin fuqaro kuch ishlatishga majbur qiladigan biron bir xatti-harakat sodir qilganligini ko'rganimiz yo'q. Yog'onaga men bor o'zlar akajonim. Qo'lingizda bormi o'zi? Aniq. Qo'limda yo'q. Ruxsatnoma aniq. Qo'limda yo'q. Putovka listingiz yo'q, davingiz. Mashina haydashga. Mani hujjatlarim olib qayerga ketdilar? Mani hujjatlarim olib qayerga ketdilar? Assalomu alaykum, yaxshimisiz sizlar? Qachon qalaysiz? Charchamaysiz? Rahmat, xudoga shukr. Tuzumisizlar, charchamaysiz? Jahongir aka, o'y eshitdim. Yoningizga o'tib. Yo, keling, sizning hujjatingiz yo'q-ku, meni mashinamni haydashga. Sizning hujjatingiz bormi, ishonchnomangiz? Menda O'zbekiston Respublikasi qonuniga asosan men mashinani boshqar. 734-chi qonuni bor O'zbekiston Respublikasining. Ishonmasiz, ochib o'qing. Ishonchnomangiz chiqmagan taqdirda siz pulsiz berish. Bir narsa. 734-chi qonunda aniq qilib, xohlasangiz internetdan men ochib beraman. Bu yerda chiqmagan taqdirda taqdim qilish kerak degan joyi yo'q, chunki sizlarda bazada chiqish kerak. Bazani aybi bo'lsa menda emas, ayb. Hurmat emas, marhamat qilib yonimga o'ta oling. Ha? Yo, keling. Siz bilan o'rtamizda muloqot yozib borildi. Men o'zim uchun ertaga bu bahsli munozara bo'lib qolsa, men o'zim uchun hali sizga bahsli munozara bo'ladi. Eshitaman. Kameraga o'tiring. Yo, bo'pti, qo'rqadigan bo'pti. Bo'pti. Boshqa gapirishdan siz aytayotgan savolingizga aytolmayman. Sizni birinchidan jarima maydoniga hali joylashtiramiz deb aytmadim. Yo, bu siz aytmadingiz. Endi gapirib bo'lmaydi. Endi o'zingizni gapingizni qilib
Ne? Ben sizi gap izleyiştim oke. Siz bana anlık olsunuz. Et olsunuz. Harpte yazdıkken anı mülakatımı bir videoya alayım. Hala karşılığım yok. Olayım benim ola. Kurmatlı haydoçu işini açtırladı. Çin. Cari meydanı ketemendi gelirlerdenken tohtayın dedim de ol. Barcha ichki ishlar organlari xodimlari, yodingizda tuting. Siz xalqning xizmatidasiz. Sizning har bir harakatingiz fuqarolarning ko'z oldida bo'lganligi uchun odamlar sizning xizmatingizni tasvirga olishiga doim tayyor turing. Kameradan hech ham cho'chimang. Asabiylashmang. Har qanday vaziyatda xizmatingizni davom ettirishga shay bo'ling. Yo'lda qabul qismida uyal aloqa vositasidan foydalanish mumkin emas. Yo, to'g'ri, bu qatta menga asoslantirdi. Yo'lni qatta. Yo'q, yo'lni qatno. Hozir hurmatli mayor, dejurkalar nomerini berasizlarmi? Dejurkalar nomerini. Men prosa xizmat o'tayotgan joylarni men dejurkan nomerini. Necha? Iloj bo'lsa o'tar. Aziz yurtdoshim, biz erkin demokratik davlatda yashab kelmoqdamiz. Demokratik davlatning asosiy mezonlaridan biri bu qonunlarni ijrosini ta'minlashdir. Har birimiz ko'chaga chiqarkanmiz, bizni himoya qiladigan qonunlar borligiga hamda ushbu qonunlar ijrosi so'zsiz ta'minlanishiga ishonib harakat qilamiz. Shundagina bizning jamiyatimiz erkin farovon bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, ushbu voqealikda 734-chi sonli qonun talablari umuman bajarilmayapti. Kimda ayb, kim kamchiliklarga yo'l qo'ygan, bizga bunasi qorong'u. Aziz mutasaddilar, ushbu kamchiliklarni bartaraf etasiz degan umiddamiz. Biz faqatgina holatga obyektiv baho berish hamda omma tahliliga olib chiqish uchun ushbu videorolikni taqdim etmoqdamiz.